Assalomu alaykum vatandoshlar. Mana ishlayotgan joyimiz videosini tashlab beraman. O'tgan safar ham videosini qo'ygandim. Mana bu koridor. Bu bambuk panel. Bu stena 800, stena 800, потолок натяжной bo'ladi. Mana mehnatimizga like bosasizlar, kommentariya yozib ketasizlar. Mana bambuk panel. Endi bu yog'iga ketdik, obur bosyapmiz bu yog'iga. Xullas, mehnatga like bosib ketinglar.